Shahlo opani biza ish joylariga kelib, nochta ishladilar bugun. Nochtaman. Ishlar ekanlar, kelib topib, uchrashib o'zlari aytdilar, kelaveringlar mana shu xonadaman. Shu xonadaman. Bemalol o'tib beraman deb. O'tib beraman deb. Mana men o'zim rozi bo'lib 27 ta svechani qo'yganimda effekt ancha bo'ldi. Birinchi miyomam 38 ga 26 edi. Keyin 27 ta svecha qo'yganimda 11,5 ga 10 bo'ldi. Hali yana 13 tasini qo'yganimdan keyingi natijani hali yana ham xudo xolisa ko'rsam, undan ham yaxshi natijalarga erishaman. Men ayollarga tavsiya qilardim. Menga juda ham ko'p murojaatlar bo'ldi. Aksiyamni tashlaganinglardan keyin haqiqatmi, haqiqat emasmi deyishdi ayollar. Ayollar iltimos ishoninglar, ishoninglar. Sizdan iltimos qilaman. Ikkilanmanglar. Ayol kishi o'zini hurmat qilgan ayol kishi hech qachon o'zidan pul sarflashdan qo'rqmanglar. O'zinglar uchun o'zinglarni sevinglar, o'zinglarni hurmat qilinglar. Birinchi o'rinda ishonch deb bilaman. Ishonishsagina yaxshi bo'ladi, ishonmasa yaxshi bo'lmaydi. Lekin mahsulotingizga minna rahmat. Olgan pulimdan ketkazgan vaqtimdan men afsuslanmayman. Maslahat beraman hamma butun O'zbekiston ayollariga operatsiyani tanlagandan ko'ra bez operatsiya mana shundan foydalaninglar. Ayollar sizlarga maslahatim. Ayniqsa aktivdagi ayollar, men Ahmedova Shahloman. Meni lishkamga ko'p o'tdinglar, meni bezovta qilganinglarda sal qattiqroq gapirib ishoninglar, faqat ishonishsiz. Sizlar so'rashdimi? Mendan juda murojaat ko'p bo'ldi. Haqiqatmi, yo'qmi deyishdi. Haqiqat, haqiqat. Ayollarga berayotgan tavsiyangiz o'zi yana bitta sovg'a o'zi ayollarimiz uchun. Chunki chestni o'zingiz beryapsiz. Yo'q, haqiqat men ich-ichimdan ayollarga yana bir marta qaytarib aytaman. Ishoninglar, o'zinglarni hurmat qilinglar. O'zinglarni hurmat qilish yo'lida puliga o'ynamanglar, pulidan ham qo'rqmanglar. U haqiqiy. Men ishondim. Muhim natijasi zo'r. Natija zo'r. Natija operatsiyaga bormaydigan natija. Menda rak anaqasiga moyilligimiz bor edi. O'shandan men qo'rqqandim. Mana Xudoga shukr qilaman. Haqiqat men o'shanga shu darajada xursandman. Mening miyomam titrayganiga o'zim hozir yana bir uzudisini tushib, Xudo xolisa natijasini yana tashlayman faqat. Zo'r bo'lib ketdi. Inshaalloh. Rahmat sizlarga. Bu kasal ko'rmagan hamma ayollarga o'zinglarni hurmat qilishinglarni talab qilamanki, foydalaninglar.